Ertaga qaysi davlatdan charter reyslar tashkil etiladi? Ertaga 11-iyun kuni tashkil etiladigan charter reyslar Toshkent, Novosibirsk, Toshkent. Parvozga konsullik muassasalari tomonidan fuqarolar ro'yxatga olinadi hamda O'zbekiston Airways aviakompaniyasiga taqdim etiladi va ushbu ro'yxat asosida fuqarolar samolyot bortiga kiritiladi. Ro'yxatga birinchi navbatda bemor fuqarolar, yosh bolali va homilador ayollar hamda keksa yoshdagi fuqarolar, shuningdek bekor qilingan doimiy aviaqatnovlarga chipta xarid qilgan fuqarolar qo'yiladi. Chiptalarni fuqarolar parvozdan 4 soat oldin xorijiy mamlakatlarning xalqaro aeroportlaridagi O'zbekiston Airways aviakompaniyasining kassalaridan olishlari mumkin bo'ladi. O'zbekistonga qaytgan barcha fuqarolar 14 kundan kam bo'lmagan muddatga karantin markaziga joylashtiriladi. Eslatib o'tamiz, kecha Toshkent, Seul, Toshkent hamda Toshkent, Moskva, Toshkent charter reyslari amalga oshirilgan edi. Koronavirusdan xoli deyiladigan Turkmaniston eng xavfli deb topildi. Koronavirus infeksiyasi rasman tan olinmagan Turkmaniston COVID-19 xavfli tus olgan 200 davlat reytingida past ko'rsatkichini qayd etgan. Markaziy Osiyo davlatlaridan xavfliligi bo'yicha Qozog'iston 71-chi, Qirg'iziston 108-chi, O'zbekiston 121-chi, Tojikiston 124-chi o'rinda ko'rsatilgan. 131-chi o'rinda esa Turkmaniston qayd etilgan. Ammo shu paytgacha mamlakatda koronavirus rasman tan olinmagan. Eng xavfli hududlar deb Liberiya, Afg'oniston, Chad, Mali, Ruanda va Janubiy Sudan tan olingan. Eng xavfsiz davlatlar qatoriga Shvetsiya, Germaniya, Isroil, Singapur va Yaponiya kiritilgan. Reyting karantin ta'sirlari, diagnostika, sog'liqni saqlash tizimining tayyorligi kabi 130 ta parametr bo'yicha tuzilgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rahbarining aytishicha, hududlarda infeksiya yana qayta jonlanmoqda. Hozirgi holat O'zbekistonda koronavirusni yuqtirganlar soni 4547 taga yetgan, shundan 3459 tasi tuzalgan, 18 tasi vafot etgan. 1070 bemor davolanmoqda, ulardan 8 nafari og'ir, 1 nafari esa o'ta og'ir ahvolda deyilmoqda. Rutan yangi preparat emas, uning koronavirusga qarshi ta'siri hali o'rganilishi kerak. Rutan preparati interferon aktivlovchi universal dori vositasidir. U olimlarimiz tomonidan ishlab chiqarilgan va organizmning immunitetini oshirish orqali grippga qarshi kurashadi, deydi Do'smatov. Sog'liqni saqlash vazirligi bilan birgalikda ommaviy axborot sizlarni yordamiyladi. Shu to'g'risida axborot yetkazishimiz kerak. Misol uchun rutan preparati hozirgi bor bo'lgan grippga qarshi preparatlarni misol uchun analog yo'l bu universal dori vositasi. Interferon aktivli dori deyiladi. Organizmda interferon ishlab chiqariladi. Hozir kechagina bo'lganda shunday bir aytdimki, misol uchun grippga qarshi dori umuman bo'lishi mumkin emas. Yarim soat, aytaylik, bir soatda gripp virusi o'zgarib qoladi. Yildan yilga yangi shtammdagi yangi aniqlik chiqadi. Lekin rutan preparat O'zbekistonda ishlab chiqarilgan, Bergen kimyosi institutida ishlab chiqarilgan preparat. Bu interferon induksiyasi ishlab chiqarilishida bu hamma gripplarga, ya'ni organizm o'z immunitetini oshiradi. Shu orqali kurashadi. Mana bunaqa preparatlar qator yetishi mumkin, afsuski vaqt yo'q, lekin bor bizda shunaqa original preparatlar. Ularni misol uchun sizlar hamkorlikda faqat bozorda tatbiq qilishingiz kerak. So'x tumaniga xayriya karvoni yuborildi. Farg'ona viloyati hokimligi tomonidan navbatdagi xayrli ishga qo'l urildi. So'x tumaniga oziq-ovqat mahsulotlari, qurilish materiallari va boshqa ko'plab aholi kundalik hayoti uchun zarur bo'lgan buyumlar ortilgan xayriya karvoni yo'lga chiqdi. Bugungi kunda tumandagi mavjud muammolarni bartaraf etish, aholi turmush darajasini yanada yaxshilash borasida ko'plab takliflar asosida dastur ishlab chiqildi. 2020-2022 yillarda So'x tumanini kompleks rivojlantirishga 500 milliard so'm mablag' yo'naltirish ko'zda tutilgan. Xususan Farg'ona hududi elektr tarmoqlari korxonasi aksiyadorlik jamiyati 16 ta transformator, 80 dona beton ustunlar, 70 kilometrdan ortiq elektr uzatish kabellari kabi 2 milliard 251 million so'mlikdan ortiq jihozlarni tuman aholisi uchun taqdim etdi. Hududgaz Farg'ona mas'uliyat cheklangan jamiyati esa 11 ta maxsus mashinada suyultirilgan gaz balonlarini O'zbekiston tumanidagi Beruniy mahalli fuqarolar yig'ini ahli esa 5 tonna un mahsulotini so'xliklarga beminnat yordam sifatida yubordi. Viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi tomonidan zamonaviy tibbiyot jihozlari ajratildi. Shuningdek, viloyatdagi bozorlar tomonidan So'x tumanida arzonlashtirilgan mahsulotlar savdosi yo'lga qo'yilmoqda.
1-avgustdan so'ng import mashina narxi qancha bo'ladi? Norma ekspertlari yengil avtomobillar misolida import qilinadigan transport vositalari narxi qanchaga o'zgarishini ma'lum qildi. Deylik, hajmi 1000 kub santimetrdan ortiq bo'lmagan dvigatelga ega avtomobilning narxi 6000 dollar. 2020-yil 1-avgustga qadar bojxona to'lovi 3240 dollar. Avtomobil o'rtacha narxining 54% hisoblanadi. Aksiz solig'i 1920 dollar. Qo'shimcha qiymat solig'i 1674 dollar. Bojxona yig'imi 25 dollar. Utilizatsiya yig'imi esa olinmagan. Shunda jami rastamoshka to'lovi 6859 dollar bo'lib, avtomobilning oxirgi narxi 12859 dollarni tashkil qiladi. 2020-yil 1-avgustdan keyin bojxona to'lovi 3240 dollar. Aksiz solig'i olinmaydi. Qo'shimcha qiymat solig'i 1386 dollar. Bojxona yig'imi 25 dollar, utilizatsiya yig'imi 659 dollar etib belgilanadi. Bazaviy hisoblash miqdorining 30 barobari dollarda. Shunda jami rastamoshka to'lovi 5310 dollar bo'lib, avtomobilning oxirgi narxi 11130 dollarni tashkil qiladi. Farq esa 1549 dollar. Shu bilan birga hajmi 3000 kub santimetrdan ortiq bo'lgan va 3,5 kub santimetrdan yuqori bo'lmagan dvigatelga ega avtomobilning narxi 30000 dollar. 1-avgustdan uning narxi 6740 dollarga arzonlashadi. Shunday qilib 1000 kub santimetrgacha bo'lgan hajmli dvigatelga ega avtomobillar narxi 12% ga, 3000 kub santimetrdan ortiq bo'lgan va 3,5 ming kub santimetrdan yuqori bo'lmagan hajmli dvigatelga ega avtomobil narxi esa 10% ga arzonlaydi. Tojikiston prezidentiga qanday suiqasd qilingan edi? Noyob kadrlar e'lon qilindi. Tojikistonlik jurnalist Nilufar Aziz 1997 yilning 30 aprel kuni Xo'jand shahrida Tojikiston prezidenti Imomali Rahmonning hayotiga oid suiqasdga bag'ishlangan 12 daqiqalik durbini haqiqat, ya'ni haqiqat kamerasi hujjatli filmini e'lon qildi. Unda oldin ko'rsatilmagan video tasvirlardan foydalanilgan. Ushbu kadrlar prezidentning matbuot xizmati va xavfsizlik xizmati arxividan olingan va birinchi marta e'lon qilindi. Nilufar Aziz o'z filmida Xo'janddagi suiqasd paytida prezidentning hayotini Yoqub Salimov emas, balki davlat rahbarining o'zgarmas bosh qo'riqchisi Murod Saidov saqlab qolganini ta'kidlaydi. 1997 yilning bahorida Xo'janddagi Kamol teatrida qurol, granatalar va portlovchi moddalar yordamida davlat rahbariga suiqasd qilinadi. Ushbu hodisada prezident Imomali Rahmon va Yoqub Salimov bilan birga 50 dan ortiq odam jarohatlangan. Ammo oyog'idan jarohat olgan prezident shifokorlar tomonidan o'tkazilgan qisqa tekshiruvdan so'ng yarim soatdan keyin teatr zaliga qaytib chiqadi va tomoshabinlarga murojaat qiladi. Shuningdek, haftalik chop etiladigan SSSR nashri ham 1997 yilda Xo'jandda prezidentning hayotini Yoqub Salimov emas, Murod Saidov saqlab qolganini yozadi. Yoqub Salimov qamoqda bo'lganida prezidentga qilingan suiqasd paytida uni tanasi bilan o'rab olganida jarohat olganini va bu yaraning parchalari hanuzgacha uning tanasida ekani va qiynoqqa solinayotganini aytadi. Prezidentning hayotga suiqasd uyushtirishda bir necha kishi ayblangan, jumladan Tyson laqabli sobiq sportchi Xushed Abdushukurov va Tojikiston sobiq bosh vaziri Abdumalik Abdullajonovning ukasi Abdulla Abdullajonov ham. Tyson suiqasd paytida o'ldirilgan, Abdullajonovning ukasi va Firdavs ismli yana bir kishi esa o'limga hukm qilingan. Murod Saidov prezidentga sodiq xizmat qilgan yillar davomida general-leytenant unvoniga sazovor bo'ldi va hozirda prezident xavfsizlik xizmatining boshlig'i bo'lib ishlab kelmoqda. U Tojikistonning amaldagi hukmron doiralaridagi eng obro'li odamlardan biri hisoblanadi. Eronda general Sulaymoniyning ortidan josuslik qilishda ayblangan fuqaro o'limga hukm qilindi. General Trampning buyrug'i bilan o'ldirilgan edi. Eron fuqarosi Mahmud Musavi Majid general Qosim Sulaymoniy o'ldirilishi ishi bo'yicha o'lim jazosiga hukm qilindi. Bu haqda Eron Oliy sudi vakili G'ulom Husayn Ismoiliy ma'lum qilgan. Uning bildirishicha, mahkum Massad Markaziy razvedka boshqarmasi ayg'oqchilaridan biri bo'lgan va ularga Sulaymoniyning qayerdaligi to'g'risida ma'lumot bergan. Keyinchalik Eron hukumati Musavi Majid 2018 yilda hibsga olingani va uning ishi Sulaymoniyning o'ldirilishi bilan bog'liq emasligini ma'lum qildi. Eslatib o'tamiz, Eron Islom inqilobi muhofizlari korpusining Al-Quds maxsus bo'linmasi generali Qosim Sulaymoniy 3 yanvar kuni AQSh havo kuchlari tomonidan Bag'dod aeroportiga berilgan aviahujum oqibatida o'ldirilgandi. Zarba AQSh prezidenti Donald Tramp farmoyishiga asosan berilgan.
U terrorchilik tashkiloti deb hisoblangan va Qosim Sulaymoniyni mintaqada xususan Iroqda bo'lib turgan amerikalik diplomatlar va harbiylarga hujum qilishni rejalashtirganlikda ayblagan. Eron esa unga javoban Iroqdagi Amerika bazasiga hujum qilgan. Buning oqibatida 100 dan ortiq amerikalik jarohatlangan edi.